Ko'pchilik Amerikani dunyodagi eng muvaffaqiyatli va rivojlangan davlat deb biladi. Albatta, bu butun haqiqat emas. Ko'pchilik Amerikada yashashni xohlaydi. Mamlakat nafaqat ish, balki har qanday lazzat uchun dam olishni ham taklif qiladi. Bu yerda hamma narsa bor. Dengiz va tog'lar, cheksiz cho'llar va g'orlar, daryolar va ko'llar, yovvoyi hayvonlar va noyob o'simliklar. 1956-yilda biz xudoga ishonamiz, AQShning rasmiy shioriga aylandi. Ehtimol u fuqarolar urushi davrida paydo bo'lgan va endi u barcha Amerika banknotlariga qo'llaniladi. Ozodlik haykalining tojidagi 7 ta nur 7 qit'ani eslatadi. Ularning har birining uzunligi 2 metr 75 santimetr va og'irligi 68,5 kg. Agar cho'ntagingizda 10 dollar bo'lsa va umuman qarzingiz bo'lmasa, demak siz amerikaliklarning 25% dan boysiz. Qo'shma Shtatlarning tashqi qarzi 22 trillion dollardan oshadi va doimiy ravishda o'sib bormoqda. Aksariyat amerikalik oilalar umumiy daromadlarining 48% dan ortiq uchun davlatdan ijtimoiy yordam oladilar. Prezident Obama prezidentligi davrida Amerika katta miqdorda qarz to'pladi. Barak Obama prezident bo'lgandan keyin oilaga to'g'ri keladigan umumiy qarz ulushi 35 ming dollarga oshdi. Mutaxassislarning prognoziga ko'ra 2080-yilga borib davlat qarzi davlat yalpi ichki mahsulotining 715% tashkil etadi. Davlat qarzi bo'yicha foizlar ko'rinishida Qo'shma Shtatlar davlat qarzini 2004-yilda to'lagan. Tadqiqotlarga ko'ra har 3-chi amerikalik o'z ipoteka kreditini to'lay olmaydi. Joriy yilda shtat yalpi ichki mahsulotining 22%dan ortig'i Amerikaning qarziga yetdi. Har bir Amerika fuqarosida 10 dan ortiq kredit kartalari mavjud. Tibbiy sug'urta uchun to'lov bilan bog'liq muammolar barcha Amerika fuqarolarining 41%dan ortig'ini tashkil qiladi. Hozirda 49 milliondan ortiq Amerika fuqarolari tibbiy sug'urtaga ega emasdir. Amerika ta'lim muassasalarida ta'lim narxi o'rtacha 28 ming dollarga oshdi. Kreditga ega bitiruvchilar amerikalik bitiruvchilarning asosiy qismini tashkil qiladi. AQShda kreditlar bo'yicha qarz mamlakatdagi eng katta qarz hisoblanadi. Oxir-oqibat talabalarning aksariyati oliy ma'lumotni talab qilmaydigan ishlar bilan shug'ullanadilar. Hozir Amerikada 100 mingdan ortiq oliy ma'lumotli farroshlar ishlaydi. AQShda 300 mingdan ortiq ofitsiantlar oliy ma'lumotga ega. 2001-yildan beri AQShda 42 mingdan ortiq ish o'rni yo'qolgan. Ohio 2002-yildan beri ish joylarining 35%dan ortig'ini yo'qotdi. Bugungi kunda barcha ish o'rinlarining atigi 9%ini ishlab chiqarish bilan bog'liq. Amerika ish fuqarolar soni bo'yicha dunyoda taxminan 68 o'rinni egallaydi. O'tgan yili Amerikaning mehnatga layoqatli aholisining atigi 55% ishlagan. AQShda bolalarining qariyb 40% nikohsiz tug'ilgan. Bu birinchi navbatda Amerikada o'zlarining munosabatlarini qonuniylashtiradiganlarga qaraganda pasportlarda muhrsiz yashaydigan juftliklar ko'proq ekanligi bilan izohlanadi. Qizig'i shundaki, har 8-chi er-xotin internetda uchrashishdi. AQShda rasmiy davlat tili mavjud emas. Amerikaliklarning 80%ga xos bo'lgan ingliz tilining maqomini qonuniylashtirish bo'yicha takliflar bir necha bor ilgari surilgan. Ammo federal darajada bunday qaror hech qachon qabul qilinmagan. 1776-yildan 1967-yilgacha AQShning turli irq vakillari o'rtasidagi nikoh taqiqlangan.